Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bor, 5-sentyabr kuni Afg'oniston poytaxti Qobuldagi Rossiya elchixonasi oldida terrorchi o'zini portlatib yuborib 20 nafardan ortiq kishini o'limiga sabab bo'lgandi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytini 6-sentyabr kuni xabar berishiga ko'ra, mazkur portlashni aniqrog'i G'arb nashrlari tomonidan yozilgan Rossiyaga hujumni kim amalga oshirgani ma'lum bo'lgan va mazkur terrorni rasman IShID guruhi o'z bo'yniga olgan. Bundan kelib chiqadiki, Kobuldagi Rossiya elchixonasi oldidagi portlash shaxsan IShID guruhining rejasiga ko'ra amalga oshirilgan. Endi esa Vladimir Putinni Yaponiyadan kun chiqar mamlakat nomini rasman tortib olgani bilan bog'liq qiziqarli faktga to'xtalsak. 5-sentyabr kuni RIA agentligini bildirishiga ko'ra Putin Sharqiy iqtisodiy forumda ishtirok etayotib, kun chiqar mamlakat aslida Yaponiya emasligi to'g'risida gapirgan va Putinni urg'u berib ta'kidlashiga ko'ra kun chiqar o'lka degan nom Yaponiyaga mutlaqo xato berilgan. Negaki Yaponiyaning kun chiqar qismi aniqrog'i sharqiy qismi Kamchatka va Saxalinga, Yangi Zelandiyaning sharqiy chegarasi esa Chukotkaga to'g'ri keladi. Eng qizig'i bu hududlarni Amerika qit'asidan bor yo'g'i 60 km masofa ajratib turadi xolos. Yuqorida eslatilgan Kamchatka, Saxalin va Chukotkalar buni endi aytmasak ham bilasiz, Rossiya hududiga kiradi. Putinning xulosasiga ko'ra esa shunday qilib bundan buyon yer sayyorasidagi kun chiqar mamlakat Yaponiya emas, balki Rossiya hisoblanadi. Mana bir pasta Yaponiya o'zini tarixiy nomlaridan biridan mahrum bo'ldi qo'ydi. Endi esa Joe Bidenni Qo'shma Shtatlarni yarmidan ko'p aholisini rasman Wisconsin'dagi katta minbardan turib terroristga va Qo'shma Shtatlarni dushmaniga chiqargani bilan bog'liq xabarga o'tamiz. 5-sentyabr kuni Wall Street Journal'ni yozishiga ko'ra Biden Qo'shma Shtatlar aholisi orasidan kimda kim Donald Trump va Respublikachilar partiyasini qo'llab-quvvatlasa, bu ularni terrorist ekanidan daraklik beradi degan. Keyin esa Bidenni tinglovchilari orasidan kimdir Bidenga qarab, "O'zing terrorchisan" deya baqiradi. So'ng o'sha kishini qo'riqchilar zaldan olib chiqib ketayotganda Biden, "Qo'yib yuboringlar uni. Har bir fuqaro ahmoq bo'lishga haqli. Bu uning konstitutsiyaviy huquqi" deb o'z so'zlarini tugatgan. Mavzuni esa Eron bilan bog'liq. Hozirda jahon ommaviy axborot agentliklari orqali keng muhokama qilinayotgan xabar bilan davom ettiramiz. Gap shundaki, IRNA axborot agentligini bildirishiga ko'ra, 6-sentyabr kuni Eronda 2 nafar LGBT vakili aholi orasida mazkur illatni targ'ib qilishda ayblanib, o'lim jazosiga hukm etilgan. Qizig'i shuki, bu LGBTchilarga yana odam savdosi bilan shug'ullangan deb ham ayb qo'yilgan. Bilmasangiz eslatib o'tamiz, Eron Islom Respublikasining qonunchiligiga ko'ra LGBT vakillariga ham odam savdosi bilan ayblangan kishilarga ham bir xil jazo, ya'ni o'lim jazosi qo'llanadi. Demak, bu LGBTchilarning ishiga Birlashgan Millatlar Tashkiloti yoki boshqa bir LGBT bilan ishlaydigan tashkilot aralashsa, ular baribir odam savdosi bilan shug'ullangani uchun qatl qilinadi. Mana Eron hukumatini jahon hamjamiyatidan o'zini o'zi himoya va sug'urta qilgan. Ya'ni katta minbardan kimdir Eronda inson huquqlari poymol qilinmoqda va LGBT vakillari qatl qilindi desa, Eron biz ularni LGBT vakili bo'lgani uchun emas, balki odam savdosi bilan mashg'ul bo'lgani uchun qatl qilganmiz deb javob beradi. Roligimizni esa Rossiyaning Gazprom aksionerlik jamiyati tomonidan butun dunyo e'tiboriga 5-sentyabr kuni havola etilgan Yevropani ustidan kuluvchi rolik haqidagi ma'lumot bilan yakunlaymiz.
Rossiyaga qarashli bo'lgan YouTube video hostingiga 5-sentyabr kuni kechki payt yuklangan mazkur rolik professional rejissyorlar tomonidan suratga olingan bo'lib, unda bir so'z bilan aytganda Yevropani ustidan kulishgan. Ya'ni ushbu rolikda Yevropani bu yil qishdagi ahvoli o'z ifodasini topgan. Unda asosan issiqqina uylarda yashayotgan rossiyaliklar va Rossiyada gaz bo'lgani uchun qaynayotgan hayot Yevropadagi muzlik davri bilan taqqoslangan. Eslatib o'tamiz, Yevropa ittifoqi bu rolikni o'ta salbiy kayfiyatda qabul qildi. Sababi shundoq ham Yevropa hozir asta-sekinlik bilan hukumatni Rossiyaga qarshi joriy qilgan sanksiyasi bo'yicha haqiqatdan qo'zg'alonlar mamlakatiga aylanib bormoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.